Qonimiz bor ekan. Biz ham, ustoz, misol sizlar bo'lmasanglar, biz ham shunaqa hamma ishni o'zim qilaman. Bizda hozirgacha baribir biz ham shu qonimiz bor ekan. Biz ham, ustoz, misol sizlar bo'lmasanglar, biz ham shunaqa hamma ishni o'zim qilaman, man o'zim супергерой man deb haligacha mana o'zinglardan o'rganib kelayotganimiz haligacha ham baribir mana qilag'on emas, qilag'on bo'l deysizu, o'sha qilag'on bo'lishga harakat qilyapmiz. Bu narsalarni haqiqatdan qiyin ekan, ya'ni bizni bu qonga singib ketgan narsada bu o'zim qilishim kerak, ishonmaslik, boshqa odamga bermaslik, boshqa odam baribir qilolmaydi deb o'ylash. Bu narsalar vaqti kelsa sizlarni o'sha haligi 5 bahoga san qilasan bu narsani, to'g'ri, lekin sen buni 3 bahoga qiladigan odamga topshir, vaqti kelib 5 bahoga san, ya'ni 3 bahoga rozi bo'lib topshir degan misol oddiy ilmda. Buni ham bilmasak, yo man 3ga topshirganga bermayman, man 5ga qilishim kerak man deb yuraver ekanmizda.